Siz bilan mana final bosqichiga yetib keldik. Agar tayyor bo'lsangiz, birinchi savolni boshladik. Tayyormisiz? Tayyor. Ozoda Nursaidovaning Ko'k Jiguli qo'shig'idagi Jigulining rangi qanaqa? Variantlar: A. Oq, B. Ko'k, C. Sariq, D. Qizil. B javob aka. Birinchi savolga aniq javob berdingiz, sizni tabriklayman. Demak, ikkinchi savol. Mashinani мойка qilayotganda mashinani nima bilan yuvadi? A variant: loy bilan. B variantimiz: qum bilan. C variantimiz: suv bilan. O'zi shu savol javob. Qaysi bo'ladi? C variant aka. Demak, hal qiluvchi savol. Diqqat qilamiz. Qo'rg'ontepada eng zo'r erkaklar kiyimini sotadigan va eng arzon magazin qaysi? A variant: Mainstay Collection. Boshqa variantlar yo'qmi? Variant o'zi bitta. A javob bo'lmasa aka. Siz Mainstay do'konidagi eng zo'r aqlli klientimizga aylandingiz. Mana, tabriklaymiz. Siz faqat birinchi o'ringa munosibsiz.